Yana bir savol, O'zbekistonda to ma'noda muxolifat yo'q va butun tuzum real oppozitsiyadan qo'rqadi va unga hech qachon yo'l bermaydi deydiganlar ko'p. Biz bilan muloqotlarda chet eldagi tan olinmagan muxolifat va uning yetakchilari buni bod-bod eslatadi. Javob bormi bunga Toshkentdan? Chet elda bunday munosabat bo'lishini biz bilamiz, biz ham eshitamiz. Lekin shu bilan birga aytmoqchi edikki, O'zbekiston o'sha SSR parchalangan davrdagi boshqa edi. U paytdagi muxolifat boshqa edi, lekin bugungi O'zbekiston boshqa, bugungi muxolifat boshqa. Agar kimdir chet elda o'ylasa-ki, O'zbekistonda muxolifat yo'qsa, bu noto'g'ri fikr. Men bu fikrga qo'shilmayman. Muxolifat deganda nimani tushunamiz biz? Keling, shu to'g'risida gapiraylik. Muxolifat deganda ko'pincha biz hozir shunday pozitsiyada qarashimiz mumkinki, bu o'sha qayerdadir bo'lgan yoki sun'iy ravishda O'zbekistonga kiritilgan qandaydir kuchlar. Men bu fikrga qo'shilmayman. Muxolifat bu hukumat fikriga qarshi pozitsiya, qarshi munosabat bildiradigan kuch. O'zbekistonda bugun bu kuch bor. Kimlar? Bu shu siyosiy partiyalar, masalan. Siyosiy partiyalar bugun mana parlamentda yaqinda bitta masala bo'ldi, bo'layotgan sudlarni onlayn efirda berish bo'yicha bo'ldi. Lekin biz bilamiz, bitta partiya bunga qarshi bo'ldi va parlament hali buni qabul qilmayapti. Ikkinchidan, O'zbekiston hukumati parlamentga bir nechta masalalar, qonun osti hujjatlari qiladi, parlament ularni qabul qilmaydi va ularni qaytaradi. Biz masalan, 4 yilga qasavur qila olarmidik? Yo'q, parlamentga kelgan qonunni, qonun osti hujjatni Vazirlar Mahkamasi tomonidan berilgani qabul qilinmasligi yo'q. Hammasi ovoz berardi, qo'llab-quvvatlab va sip-silliq o'tib ketardi. Shuning uchun ham bugun jamiyatda shu sohada ba'zi o'zgarishlar bo'lyapti. Bu ijtimoiy tarmoqlarga, Facebookga, boshqa Instagramga muhokama kirilyapti va qabul qilinishi mumkin bo'lgan narsalar to'xtatilyapti. Buni misollari ko'p, men hozir bu maydalashib gapirib o'tirmoqchi emasman. Ikkinchisi, o'ziga yarasha muxolifat bu ommaviy axborot vositalari va bu blogerlar. Bugungi kunda ular hukumat qarshiga keskin fikr bildirishadi, siyosiy partiyalarga qarshi bildirishadi. Shu ma'noda aytish mumkinki, bu savolni masalan men hukumatga bermagan bo'lardim, ochig'i. Bu savolni biz o'sha oppozitsiya aytganda muxolifat qilmoqchi bo'lgan odamlarga beraylik. Ular avvalambor bugungi kunda ta'sir doirasini kim mo'ljallashyapti? O'z ta'sir doirasiga olish. Ular qanday g'oyalarni bugun taqdim etmoqchi? Bugun O'zbekistonda g'oyalar juda ko'p. Partiyalar ham buni bildiryapti. Mana hatto bilasizmi, yaqinda bir g'oya bo'ldi O'zbekistonda bu blogerlar va jurnalistlar partiyasini tuzish. Shunday g'oyalar bor. Shunday takliflar bor. Bugun turfa fikrlar bor. Mana masalan, o'zim ham ijtimoiy tarmoqda ba'zida sabab bo'ladi bahslarga gaplarim, masalan, men uni to'g'ri qabul qilaman. Boshqa siyosatchilarni, boshqa deputatlarimizni, boshqa vazirlarimiz gaplari ba'zida bo'ladi, lekin biz buni normal qabul qilamiz. Chunki bu bizni shu o'sish jarayonimizni ko'rsatadi. To'g'ri, ba'zida juda shaxsiyatga teguvchilari bo'ladi, odamni xafa qiluvchilari ham bo'ladi, lekin biz tushunamizki, shusiz, shunday ochiq so'zlik, shunday bahslarsiz biz demokratik jamiyat qura olmaymiz. Bugun O'zbekistonda muxolif fikrlar bor, muxolif qarashlar bor va bu narsa qabul qilinyapti. Eng muhimi. To'g'ri, g'arb o'zini miqyosda o'lchash mumkin. Shu Angliyada, Buyuk Britaniyadagi yoki Germaniyadagi, lekin biz bilinglarki, O'zbekiston bu jarayonga endi o'tayapti va bu o'sha evolyutsiya bilan bo'lgani ma'qul deb o'ylaymiz. Lekin bugun shu aytganda biz ba'zida o'ylaymiz, bu 1 yillik yil emas, 5 yil ilgari shu fikr bildirganda nima bo'lardi? Bizga qanday chora ko'rilishi mumkin edi? Va biz shuni erkin ayta olmadik, masalan, xususan siz bilan O'zbekistondagi masalan bir odam Amerika ovozi bilan shunday suhbat shu mavzular muhokama qila olarmidi? Shuning uchun bu masala, men o'ylaymanki, zetkanchalik bahsga sabab emas. Yana bitta misol, yaqinda Senatni majlisi bo'ldi. O'z e'tibor bergan bo'lsangiz, Senatni oxirgi shu 1 yillik yildagi faoliyatida ham juda keskin bo'ladi. Masalan, meni ham xalqaro press-klub raisi sifatida taklif etishadi. Men ko'raman, o'sha yerda senatorlarimiz, o'sha yerga kelgan vazirlar, bosh vazir o'rinbosarlariga juda keskin savollar berishadi, ba'zi bir narsalarni qaytarishadi. Shu ma'noda bu juda muhim va bugun nafaqat qonunchilik palatasi, balki mana Senatda ham o'sha joylardagi o'sha ijro hokimiyatiga ham juda ko'p bugungi kunda e'tirozlar boradi. Juda ko'p masalan shu qonunlarni ijrosi qilinmayotgani bo'yicha tanbehlar beriladi. To'g'ri, bizda bugun qaysidir ma'noda aytish mumkinki, o'sha joydagi tumanlar, viloyatlardagi ijroiy hokimiyatni buni tushunishi uchun, g'ildirayn yurib ketish uchun biroz qiyinchiliklar bo'lyapti. Lekin bu aytganim shu bizni yillar davomida kadrlar masalasi bugungi juda katta kamomat borligini ko'rsatadi. Bu odamlarimiz dunyoqarashi tezdan birdaniga o'zgarib ketishida muammolar bo'layotganini ko'rsatadi. Bu ham o'sha o'sish muammosi. Bizni o'sish, bizni hozir bilasizmi, bizda bir narsaki, xuddi ba misoli o'spirlik paytiga o'xshaydi O'zbekistonni.
bola o'spirin bo'lib, katta bo'lib bo'yi o'sib qoldi, lekin mushaklar yetmay turganday. Men o'ylayman, ozgina vaqt o'tsa, bu mushaklar albatta kuchga to'ladi. Albatta bizda ongimizda, tasavvurimizda kuchli o'zgarishlar bo'ladi. Va bugun mana siyosiy partiyalarning kurashini ko'radigan bo'lsa, men Amerikaning buyuk siyosatchisi, 16-chi prezidenti Abraham Lincolnni gap esimga tushadi. Saylov byulleteni bu o'qdan ham dahshatli katta kuchga ega degan. Bugun mana shu saylovlarda biz shuni tushunsak, saylovga borganda ovoz berganimizda, shu demokratiya vositasida mamlakatimizni boshqaruvda ishtirok etishimiz bizga taqdirimizni belgilashda bo'lganda, bu o'qdan ham kuchli vosita. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu safar biz saylov byulleteniga juda katta bir ehtirom bilan yondashuvda bo'lamiz. Nobahor, yana bir narsani endi siyosatshunos sifatida aytmoqchi edik. Mana shu muxolifat jamiyatni o'zini ichidan chiqish kerak. Jamiyatning ehtiyojlari, jamiyatning masalalari bugun O'zbekistonda shunday bo'lyapti. Va bilasizmi, muxolifatni kimlardir tanlash kerak emas, uni chet eldan olib kelish kerak emas. Bu yerda qandaydir bir rejissura, qandaydir boshqarish bo'lsa, mana bu narsa odamda xavf uyg'otadi. Shuncha aytmoqchimanki, bugun mana shu o'zgargan, o'zgarayotgan O'zbekistonda hamma narsa o'zimizni qozonimizda qaynab yotibdi. Qarib mustaqilligimiz 30 yilga kelganda mana shu jarayonlar, xudoga shukr, tabiiy bo'lishni boshladi. Tabiiy, hech qanday bir chetdan aralashuvsiz yoki qandaydir bir sun'iy unsurlarsiz. Bu ham bir katta yutug'imiz. Katta rahmat suhbat uchun. Eslatib o'taman, suhbatdoshimiz Sherzod Qudratxo'jayev, O'zbekiston Markaziy saylov komissiyasi a'zosi. Siz qanday fikrdasiz? Mulohazalaringizni kutib qolamiz. O'zbekistondagi saylov oldi manzarani, saylov oldi jarayonlarini yoritishda davom etamiz. Bunday suhbat va intervyularni uyushtirishda, ularni tasvirga olishda, Vashingtondan Toshkent bilan bog'lanishda biz bilan texnik va professional hamkorlik qilayotgan Xalqaro press-klub, shuningdek Markaziy saylov komissiyasi Xalqaro matbuot markaziga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Umid qilamizki, birga ishlashda davom etamiz. Vashingtondan men Navbahor Imomova. Omon bo'ling.